Dada, jinni sevishganlar bo'lmasa kerak. Вообще-то man sandan jinniroqman, xo'pmi? Man sizdan jinniroqman. Kes bir o'ynaymiz. 500 dollardan. Ey chaping. Yes, qizli bo'ldim. Ismini Xadicha qo'yaman. Mo'minaxon, Ha, nima bo'ldi? O'g'il. Ama qiz kutuvdim-ku. Ha, bo'pti. Uyga o'zing yetib olarsan. Voy, nima qolib ketdi? Hozir opa tug'otdim. I anaqa o'tirdim. Anaqa. Tushunmadim, nima bo'ldi hozir? Nima bo'lganini bilmadim, o'g'il bo'pti. Tabriklash kerak. Ha, tabriklash kerak. Endi ko'rasan. Mayli, polvon qizimizni endi o'zini sekin o'ng tomondan aylantirib olamiz. Yoningizga borganda bo'yini ko'rdim, havas qildim. Deganlar bo'lsa, 50 ta so'm so'ramadim, 100 ta so'm so'ramadim. Ataganingizni beraverasiz, ko'ngildan chiqarib. Polvon qizimizga gulduros qarsaklaringizni chalib qo'yasizlar. Marhamat. Polvoni bor yurtga yov ham yaqinlashgan yigitlar. Salomat bo'lsinlar. Iflos, maraz. Qarab turing. Iflos ekansan. Bo'ling, bo'la qoling. Qarab tur. Nima qildi u? Yutqazdingizmi? Endi mani shartimni eshit. Endi mani shartimni eshiting. Sen yutding, men pulingni beraman. Pulingiz kerak emas. O'limgacha o'ynaymiz, o'limgacha.